Assalomu alaykum, mani jonkalarim. Yaxshimisizlar, sog'misizlar, charchamayapsizlarmi? Eng номер один, mani sevimli ichki organlarni tozalaydigan narsam. Har doim man bunga sodiq qolaman, bilasizlar. Man bugun mana sizlar bilan birga qanaqa ichilishini ko'rsatib, o'zim mana bugun ichaman. Chunki bolalarimga hali 6 oy bo'lmadi. Bolalarimni har 6 oyda ichkizaman. Agar gijjasi слишком ko'p bo'lsa, bolalaringlarni har 3 oyda ichkizinglar, tozalab turinglar bolalaringlarni ichini. Bilasizlarmi, bu rosa effekti zo'r, qizlar. Sizlarga tavsiya qilaman. O'zi mana bunaqa idishda man rosa sotdim, esinglarda bo'lsa. Hozir endi yangi упаковка da chiqdi, mana shunaqangi. Уже bu aptekalarga topshirilyapti. Номер один, хит продажа bo'ldi, qizlar. Talash, yetkazib berolmayaptilar. Zo'rg'a o'zim ishkal qilib olib oldim Ayzapamdan bir 50.